Жамаат, ушу козу соодалды азыр ярмаркада. Таластан келген жамааттын козусу. Кайсы линия? Линия Баяр, Космостун баласы, Нүкөш байген чарбасынан. Бир аз жылдырып койгон, э. 200 000. Атабек. Кармагыла. 220 000 болду. 220 000, туугандар. Бер, батыркулай. Бер. Батыркулам азыр айтып атат. Узутан. Мына, туугандар. Берсин. Берекесин берсин, а? Мына, туугандар. 230 000ге. Жамаат мынтип козуларды алып атат. Баткен жамаатычы. Селекция кыл, мына балдарды өзүңүздөн пайдаланыңыздар эми, мына кудай кааласа. Жакшы ниетте алып атат мына балдарчы. Кулук болсун, ата баба. Насип кылса де. He. Мына козу. Мына жамаат. Кулак 23 да. Жөн эле. Жүнү. 230 000ге сатылды. Зыян бар. 230 000ге кетти. Атамбай алды мына. Мына, тамам. Гормонал зыян бар мына кудай кааласа. Баярбы? Желке түз. Баяр. Кастакты карагыла эми. Мына көңүл бургула. Малыш деп атат. Малыш болду? Мына, берекесин берсин, туугандар. Ярмаркада, Баткен ярмаркасында ушул арашан козуну Атамек алды, туугандар. Туугандар.